Assalomu alaykum. BNB Holdingning oylik informatsion dayjesti bilan studiyada Visola Rasulova. Iyun oyi davomida holding faoliyatida xalqaro hamkorlikni kengaytirish, agrar sohasida yirik loyihalarni amalga oshirish, eksport geografiyasini kengaytirish, sohadagi hamkorlikni mustahkamlashga qaratilgan muhim voqealar ro'y berdi. Batafsil bugungi sonimizda tanishtiramiz. Bugun BNB Holding xalqaro maydondagi ishonchli hamkor sifatida o'z pozitsiyalarini mustahkamlab, dunyoning turli mamlakatlari bilan yangi investitsiyaviy va ishbilarmonlik aloqalarini izchil rivojlantirmoqda. Xususan, BNB Holding ta'sischilar kengashi raisi Bekzod Mamatqulov 16-iyun kuni Italiya Respublikasining O'zbekistondagi favqulodda va muxtor elchisi Guido De Sanctis hamda 18-iyun kuni 5-Toshkent xalqaro investitsiya forumi doirasida Qozog'iston Respublikasi tashqi ishlar vaziri o'rinbosari Alibek Quvonterov bilan uchrashuvlar o'tkazdi. Muzokaralar chog'ida o'zaro investitsiyalar hajmini oshirish, yangi qo'shma loyihalarni amalga oshirish hamda ishbilarmonlik aloqalarini yanada mustahkamlash masalalari atroflicha muhokama qilindi. Shuningdek, agrosanoat, turizm, sport, energetika, logistika, eksport va import va sanoat kabi istiqbolli yo'nalishlarda hamkorlikni rivojlantirish bo'yicha aniq tashabbuslar ilgari surildi hamda amaliy hamkorlikni kengaytirishga qaratilgan muhim kelishuvlarga erishildi. Xalqaro hamkorlikni yanada kengaytirish yo'lidagi ushbu muloqotlar o'z mantiqiy davomini 5-Toshkent xalqaro investitsiya forumida topdi. 17-iyun kuni BNB Holding ta'sischilar kengashi raisi Bekzod Mamatqulov 5-Toshkent xalqaro investitsiya forumining plenar sessiyasida ishtirok etdi. Forum doirasida AQSh, Yevropa va boshqa qator davlatlardan tashrif buyurgan investorlar, xalqaro moliya institutlari hamda yirik kompaniyalar rahbarlari bilan muzokaralar o'tkazilib, eksport, import, agrosanoat, sanoat kooperatsiyasi va investitsiya yo'nalishlaridagi istiqbolli hamkorlik masalalari muhokama qilindi. BNB Holding xalqaro hamkorlik geografiyasini izchil kengaytirib, yetakchi xorijiy moliya institutlari, investorlar va ishbilarmon doiralar bilan o'zaro manfaatli aloqalarini yangi bosqichga olib chiqmoqda. Batafsil navbatdagi lavhamizda. Iyun oyi davomida Fransiya, Eron va Xitoy hamkorlari bilan qator muhim muzokaralar o'tkazildi. Uchrashuvlarda xalqaro moliyaviy institutlar bilan hamkorlikni kengaytirish, eksport salohiyatini oshirish, qishloq xo'jaligi mahsulotlarini tashqi bozorlarga yetkazib berish, yangi investitsiya loyihalarini amalga oshirish hamda savdo logistika yo'nalishlarini rivojlantirish masalalari muhokama qilindi. Shuningdek, eronlik va xitoylik hamkorlar bilan agrosanoat, oziq-ovqat sanoati, turizm yo'nalishi, eksport, import va sanoat kooperatsiyasi sohalaridagi yangi tashabbuslar ilgari surildi. Konstruktiv ruhda o'tgan muzokaralar yakunlariga ko'ra qator amaliy kelishuvlarga erishilib, xalqaro sheriklik munosabatlarini yanada kengaytirish bo'yicha navbatdagi qadamlar belgilab olindi. BNB Holding tarkibidagi BNB Agro korxonasi moliyaviy hisobotning xalqaro standartlari asosida moliyaviy hisobotini muvaffaqiyatli tayyorladi. Mazkur natija kompaniyada korporativ boshqaruv samaradorligi, moliyaviy shaffoflik va investitsiyaviy jozibadorlikni yanada oshirish yo'lidagi muhim qadam bo'lib, xalqaro moliya institutlari va investorlar bilan hamkorlik imkoniyatlarini kengaytiradi. Ushbu tajriba avval BNB Hightech kompaniyasida joriy etilgan bo'lsa, endilikda BNB Agro faoliyatida ham samarali tatbiq etildi. Kelgusida mazkur tizimni holdingning boshqa korxonalarida ham bosqichma-bosqich joriy etish rejalashtirilgan. BNB Holding tomonidan O'zbekistonda yetishtirilgan yuqori sifatli mayiz mahsulotlari ilk bor Senegal bozoriga muvaffaqiyatli eksport qilindi. Mazkur jarayon Afrika qit'asining istiqbolli bozorlariga chiqish yo'lidagi muhim qadam bo'lib, mamlakatimiz eksport geografiyasini yanada kengaytirish hamda Made in Uzbekistan brendining xalqaro maydondagi nufuzini oshirishga xizmat qilmoqda. Zamonaviy logistika va yuqori texnologik yechimlar asosida amalga oshirilgan mazkur eksport kelgusida G'arbiy Afrika mamlakatlari bilan savdo aloqalarini yanada kengaytirish uchun mustahkam poydevor yaratmoqda. Mazkur jarayon mahalliy va xorijiy axborot platformalarida keng yoritilib, O'zbekiston mahsulotlarining Afrika bozoriga chiqish yo'lidagi muhim qadam sifatida e'tirof etildi. Shu yuzasidan O'zbekiston 24 telekanali orqali ham maxsus video lavha efirga uzatildi. Shu bilan birga BNB Holding eksport geografiyasini izchil kengaytirish ishlarini davom ettirmoqda. Xususan, BNB Energy Agrologistics tomonidan navbatdagi partiya sarxil qovun va karam mahsulotlari Rossiya, Latviya hamda Ukraina bozorlariga muvaffaqiyatli eksport qilindi. Mahsulotlarni xalqaro standartlar asosida saralash, qadoqlash va zamonaviy logistika yechimlarini qo'llash orqali ularning sifati hamda raqobatbardoshligi ta'minlanmoqda. Bu esa mahalliy ishlab chiqaruvchilar uchun yangi eksport imkoniyatlarini ochish, Made in Uzbekistan brendining
xalqaro bozorlardagi mavqeini yanada mustahkamlashga xizmat qilmoqda. Qishloq xo'jaligida yetishtirilgan har bir natija ortida yil davomidagi tizimli mehnat, zamonaviy texnologiyalar va aniq rejalashtirish mujassam. BNB Holding agrar tarmog'ida ham bugun ana shunday izchil ishlar o'z samarasini bermoqda. BNB Holding tarkibidagi korxonalarda bugungi kunda barcha mavsumiy ishlar uyushqoqlik bilan davom etmoqda. BNB Agro g'allazorlarida o'rim yig'im avjiga chiqqan bo'lib, har bir gektar maydondan o'rtacha 75-80 sentnerdan hosil olinmoqda. Bu esa zamonaviy agrotexnologiyalar, sifatli urug' va yil davomidagi tizimli mehnatning amaliy samarasidir. Holdingda qishloq xo'jaligi mahsulotlarini chuqur qayta ishlashga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. BNB Agro Plus korxonasiga meva-sabzavot mahsulotlari yig'ilib, qayta ishlash uchun uzluksiz yetkazib berilmoqda. Bu esa qo'shimcha qiymat yaratish, eksport hajmini oshirish va tashqi bozorlar uchun raqobatbardosh mahsulot tayyorlashga xizmat qilmoqda. Shu bilan birga BNB Holding korxonalarida oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash va agrar sohaga ilg'or texnologiyalarni joriy etish bo'yicha Baxmal tumanida Niderlandiyaning yuqori hosildor Arizona navi asosida kartoshka yetishtirish loyihasi davom ettirilmoqda. Bu kabi tashabbuslar mahalliy ishlab chiqarishni kengaytirish, import o'rnini bosish hamda mamlakatimiz agrosanoatning raqobatbardoshligini yanada oshirishga xizmat qiladi. BNB Holding tomonidan qo'llab-quvvatlanayotgan yosh sportchilar xalqaro maydonlarda yuksak natijalarni qayd etishda davom etmoqda. Batafsil navbatdagi lavhamizda. Sport yo'nalishiga doir siz bilan xushxabarni bo'lishmoqchimiz. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining farmoniga muvofiq shaxmat bo'yicha O'zbekiston milliy terma jamoasi a'zosi hamda BNB Holding brend ambasadori Humoyun Begmuratov Mard O'g'lon davlat mukofoti bilan taqdirlandi. Mazkur yuksak e'tirof uning xalqaro maydonlardagi munosib natijalari va mamlakatimiz shaxmat rivojiga qo'shayotgan hissasining yana bir amaliy tasdig'i bo'ldi. Shuningdek, Humoyun Begmuratov Toshkent shahridagi o'tkazilgan Uz Chess Cup 2026 3-chi xalqaro turnirning Futures guruhida g'oliblikni qo'lga kiritib, yana bir nufuzli musobaqada chempionlikni nishonladi. Yana bir quvonarli yangilik. BNB Holding brend ambasadori Umida Omonova Gonkong shahrida bo'lib o'tgan Fight jamoaviy jahon chempionati 2026da muvaffaqiyatli ishtirok etib, ayollar o'rtasida kumush medal sohibasi bo'ldi. Bu kabi yutuqlar BNB Holdingning yosh va iqtidorli sportchilarini qo'llab-quvvatlash, ularning xalqaro maydonlarda yangi zafarlarga erishishi uchun munosib sharoit yaratishga qaratilgan ijtimoiy siyosati izchil davom etayotganining yana bir yorqin ifodasidir. BNB Holding faoliyati iyun oyida ham mahalliy va xalqaro ommaviy axborot vositalari e'tibori markazida bo'ldi. Xususan, Qozog'iston Respublikasi Tashqi ishlar vazirligining rasmiy axborot manbalarida BNB Holding va Qozog'iston Tashqi ishlar vaziri o'rinbosari o'rtasidagi bo'lib o'tgan muzokaralar natijalari keng yoritilib, investitsiya, agrosanoat, turizm va logistika sohalaridagi hamkorlik istiqbollariga alohida e'tibor qaratildi. Yana bir muhim voqea sifatida Dunyo axborot agentligi Financial Times ishtirokida tayyorlangan hujjatli film yuzasidan material e'lon qilib, unda BNB Holding ta'sischilar kengashi raisi Begzod Mamatqulovning investitsiyalar va yashil iqtisodiyot bo'yicha bildirgan fikrlarini keng yoritdi. Hozircha sizning e'tiboringizga yetkazmoqchi bo'lgan yangiliklarimiz shulardan iborat. Bizni kuzatishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.